Amir kolleksiyasidan Xusrav Dehlaviyning 1598-yildagi Duvalroniy va Xizirxon dostoni ham bor edi. Uning asosiy mavzusi asosiy qahramonlar, Duvalroniy va Xizirxonlarning sevgisi. Ular shoir shaxsan taniydigan haqiqiy tarixiy shaxslardir. Xizirxon Xaljihar sulolasidan Dehli sultoni Alovuddinning o'g'li edi. Mana u Duvalroniy ismli qizni sevib qoladi. Qiz esa uning otasining boshqa turmushidagi xotinining qizi bo'lgan. Doston Abdurahmon Jomining mashhur Yusuf va Zulayho dostoni bilan birgalikda muqovalangan. Bu 16-asrga oid sheroz ro'yxati. Bu qo'lyozma shunisi bilan qiziqki, unda aslida ikkita qo'lyozma birgalikda mavjud. Ya'ni bu yerda shunday atash joiz bo'lsa, konvolyut bor. Turli vaqtlarda, turli joylarda yaratilgan ikkita qo'lyozma bitta jildda jamlangan.